Dostlar, ben Dodge Charger'lardan kurtarmız. 2007 yılı ken, moşun polatını kuruyla. Firmalı mı? Ama çabuk mısın? Bana ışıkları birinci bor Ford Export. Tog'da yuradigan moshin chiqdi. Yillardan ko'rsatamiz. Bitta tozda Gentra'lardan ko'rsatamiz. 2019-yil 3-chi pozitsiya. Umuman kraskalardan ko'rsatamiz. 2020-yil 2-chi pozitsiya. Kraskasi toza. Do'stlar, mana legendarni Malibu'lardan ko'rsatamiz. Malibu 1-lardan. Barchangizga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun 16 oktyabr sanasi sizlarga Samarqand mashina bozoridan har xil mashinalar, sizlar kutgan mashinalar narxlarini chiqardik. Videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman. Video yoqsa like bo'lsin. Agar kanalimizdan yangilardan bo'lsangiz, pastda rost tomoningizda podpisatsiya tugmachasi bor. Shunda bir marta bosib qo'ysangiz, bizga obuna bo'lgan bo'lasiz. Shunda bizdan chiqotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda qanunda biz videomizni boshladik. Do'stlar, reklama xizmati kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilasizlar. Moshin bozor narxlari haqidagi o'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Keyin kimga kelasi bozor qanaqa moshin kerak? Obzori kerak bo'lsa, albatta yozib qoldiringlar, biz harakat qilamiz. Puli arzonlaridan, yaxshilaridan ko'rsatishga. Bitta like bo'lsangiz, kommentariyada fikrimizni yozamiz, esdan chiqmasin. Ket. Do'stlar, mana elektromobillardan ko'rsatamiz. Buyuk nomi. Xo'sh, turizi 10 km bilan yura ekan, bitta zapravkada 3000 ta yurgan ekan, 2020-yil. Umarsin. Balon holatlarini ko'ringlar. Uzunni balonlar ekan. Xo'sh, ichini bitta ochib yorasizmi? Qani u kishi? Do'stlar, mana ichlarini ko'rsatamiz. Mana ichlari elektromobil. Ko'raverasizlar, ikkita monitorligi 257 ko'rsatyapti mana. Barlari. Holat juda ideal holatda turibdi. Pasti yangidek. Olatı. Arkaları bana. Velik tikken. Bir de olatı zor. Bir ki zapravkada turizi 10 km. Yürürken gap yok. Hoş. Bu zaradı ne saat yok tuladı hakan? Zaradı. Genç kuru koyarsa ertalap olasın. Genç kuru koyarsa ertalap olamaz. Ne kadar? Tamamsın zaten. Atak zapravı işini yarım saat. Zapravı işini yarım saat ha? Yaxşı, pulu kança? Pulu 27 bin kamı bor. 27 bin kamı bor ha? Yili 20. Variantlarga gaplashsakchi? Variant yok. Aka naqd gaplashsak. Faqat naqd. Barter bo'ladi. Barter bo'ladi. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri akam? 97-lik 919 12-19 raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Do'stlar, agarda siz Qozog'istonga kredit chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, sizlarga ishonchli taksi xizmatini tavsiya qilaman. Shu sohada 8 yildan beri ish olib borishadi. Abir Samarqand kanalidan desangiz, sizga 10% chegirma qilib berishadi. Moskovskiy oblast, Moskva, Rezan shaharlaridan har kuni reyslar bor. Do'stlar, uyingizdan olib, yana uyingizga olib kelib qo'yishadi. Shoshlamiz. Do'stlar, men Dodge Charger'lardan ko'rsatamiz. 2007-yil ekan, moshin holatini ko'ringlar. Juda ajoyib sasteninda turibdi moshin. Hozir benzindan moshin o'z aka? Benzindan. Propanga ruxsat bor. Propanga ruxsati bor, ha? Bu kraskasi yo'qmi? Bormi? Kraskasi bilmasdim. Kraskasi bilmabdilar. Qayerdan ekan? Qilmagan, ha? Pitnosi borda. Pitnosi bor, ha? Yaxshi. Moshin diskalari bilan. Razmeri nechchi diskani? 20-lik. 20-lik, ha? Ha, chapli. Mana ishiklari tepada ochiladi. Bu ishigi qanday yopiladi, qo'l bilan? Tush, mana ichlari. Tesla monitor. 2 kurukdan oshiq ekan probega. Jihozlari, ichlari uzr turibdi. Ishiklari. Qaranglar. Bunaqasi ham ochiladi. Qilinganda. Ishlari qilingan ekan. Orqalari mana. Ko'ringlar. Moshin zverida. Zo'r lekin gap yo'q.
Boşunca. Arkaları. Ha. Kuruyla. Boşunca. Görüşürüz. Cöyen bu ormanı trafanga. Arkaları bir de kilometre ha? Uzunluk ha. Metan kuysakın uçuşu oldun da. Ruhsat. Video bitmiş gibi. Rast kodun kança bu laptak? 10 litre. 10 litre? 100 tak ha. Yakışa. Bu kança bunu? 14 lira. 14? Kilistere bir ağız. Kilistere bir ağız ha. Arzon kulu bir ağız. Arzon kulu bir ağız. Kança ege bir ağız bozor gek ha? Uzun bu. Anca böldü. Bir oy böldü. Dedi. 11 yarımı 12 kat üstünde dedi. Sağ olun. Ha ha. Yani çoğalı kılıp kilistere bir ağız ha. Yakışa. Telefon numarayız? Telefon numar? 91. 91'lik. Teknoloji. 91. Hazır. Numarlarını ayıtamız. 91'lik. 90'lik. 90 mi? Ha. 978, 41, 42. Rakamlarına telefon kılasla. Kilistirip bir adla. Dostlar bana. Bozor'da birinci bor Ford Export. Tog'da yuradigan mashin chiqdi. Mana ko'rasizlar 95-yil ekan. Mashin toza turibdi holatda. Motor qadovlari zo'r ha, moy poymaydi. 6 poshinli. Mashin benzinda turibdi. Narxi qancha? 8.5 ming dollar ekan. Tog'da yurishdi zo'r mashincha. Xo'sh, mana balonlari necha bu diametri? 16lik bormi? 16lik. Xo'sh, mana parraqları içlərini qarayla. Fortuna kasal çıxdığını yoxmu şun bazarda? Mən çıxdı qorubdan. Xoş probeqləri. Özləyiz qorasla. Ola digi baxıb verilə. Arxalarda tanırıb qılınğan ekan. Sanatları. Arxalar. Bu ham adilni ochiladi. Bu ham adilni ochiladi. Bu yoqa adilni ochiladi. Zo'r. Gap telefon. Gap telefon. Video registratorlari bor. Gap telefon. Holati zo'r, aybi yo'q, mashin. Xarajat yo'q. Yaxshi. Narxini qancha qilib beramiz? 8.5 deymiz. 8.5. Jazmaniga qancha qilib beramiz? Şu biramız ha? Kısa siyah karar. Yaxşı, telefon numarayız? 97'lik. 97'lik. 926. 11. 11. 04. 04 rakamlarına telefon kılıp. Boğlanıyor burası. Kayır moşunu bu? Şahabı. Samarkand Şahar moşunu. Dostlar, bana Lassetti soruyorlarla. Yaxşı Lassettilerden kursatamız. Hiç kanaka udar budar yemegen moşun. But butun, kuzuf kuzuf, hamacayı but butun. Fakat iki de kırılıyor. Kırılgen için kraske bugün. Moshin 100 talik metan gazda turibdi. Motor, xadavoy holatlari zo'r. Hech qanaqa xarajati yo'q moshinni. Bir-bir hozir ko'rsatamiz holatlarini. Balon holatlari. Ha? Spidometr. Hozir bitta ichlarini ko'rsatamiz. Yo'q, montaj. Voy mana ichlari 235 ming probeg qurtibdi, ziyoti bilan. Tablolari tuyun qilingan, ko'ribsizlar. Magnitofonlari bor, orqalarida magnitofon, kolonka, palonkalari bor. Mashinani ko'ringlar, sosteniyasi zo'r. Arqa holatlari mana metan gazlardan 100 talik mazza qilib berasizlar. Mana arqalari but-butun holatda ekan. Olgan odam baraka topadi albatta. Mashinaning sosteniyasini o'zi ko'ryapsiz. Yomon emas. Mana holati. Bu tomonlar ham tiqiniq holatda turibdi. Mashin juda akkuratni haydalgan. Bilinib turibdi hozir. Xo'sh, narxi 7900 deyaptilar. Ana oxirini 7.5 qilib beraman deyapti. Aytayaptilar. Ya'ni telefon qilib kelishaverasizlar. Variant yuklaga? Yo'q. Yo'q, faqat narxga. Faqat dehqonlardan biratimiz o'zlariniki. Yaxshi, telefon numarangiz? 90'lik. 90'lik. 477. 477. 57. 57. 33. 33 rakamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar.
çıralı kılıp geliştirip bir adla. Bana yana bitti tozda centralardan kurstamız 2019 yıl 3. pozisyon umman kraskası yok oşunu. Oşun hazır 4. pakalini mitan gazı altı tuttu. Abi eski trablikalara bor. Hoş. Oşun. Yani balon kulatları. 19 akar. 19. İçleri. Avtomat karabka. Güzel ekstratları bor. Bunu savut olan teki. Prabe kança? Bir kuruk. Tanerovkalar qo'yilgan xalarda. Xalari zapaska balon berdi. Tam kirat, tom asosi bor. Yaxshi. Puli qancha aka? 14000. Kami bormi? Ha, kami. Kami bor. Yana kelishamiz, ha? Agar kelsa kelishamiz. Yaxshi. Varan bir kuplarga gaplashsak? Yo'q, ha? Telefon beres. 93'lik 93'lik 991 991 5533 5533 rakamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Telefon qayerniki? Taylor. Mosh. Taylorniki. Do'stlar, yaxshi gentralardan ko'rsatamiz. 2015-yil kraskasi buferigacha toza deyaptilar. Juda ajoyib sasdan turibdi mashina, lekin gap yo'q. Xo'sh, motorlari toza tiniq holatda ekan. ABS'lari yo'q faqat. Gidravlika. Mana balonları holat zo'r. Sizlar probe qancha dediz? 65000. 65000 probega. Polnost zavod holatda ekan. Chexol poliklar qo'yilganmasinda. Bitta sadaqa qilinglar, Allohdan sinni beringlar. 65000 probega. Sizlarni qo'llasa. Bu ideal holatda turibdi. Jamlasizchi. Olsun havatı bana. Yap yok. Bu zor. Narka kança kaçın? 11 zor yapıldı. 11. Kança kılı biramız? Okur ne? Otu biramız ha buranın mı? Yakşı. Variant bir kuplaka. Yok. Arta kilit ha. Telefon ameriz? 97'lik? 397 720 rakamlarga telefon qilib bog'lanib boqlaymiz. Do'stlar, mana kobutlardan ko'rsatamiz. 2020-yil 2-chi pozitsiya. Kraskasi toza. Ko'ringlar, motorlari toza tiniq holatda ekan. Benzinda ekan. Mashin balon holatlari ham yaxshi. Probek qancha dedilar? 15000 probek. Atsala falan kılınken onu. Şimdi 15 kurs da yaptı. 14'ün içi. Atsala falan salonları ideal halatta. Arkalar hemen. Halatı yakışı. Karacatı yok. Böyle arkasını kursa tutmayız. Oturmayız. Halatı yakışı masumlu. Akam, narxini qancha qilamiz? 12. 12 yarim. Qancha qilib qildi bozor? Bozor 12. 12 ming qildi, bermadingizmi? Qanchaga beramiz? Dangal oxirini ayting, qani jazm. 15 ming. Qani o'tib beramiz. Qancha o'tib beramiz? Ayting qani? 100 dollar. 100 dollar, atigi 100 dollar. Gap yo'q, ko'p o'tib beramiz, lekin. Telefon nomeringiz? Abir, abir. Telefon nomeri o'zingizda 93'lik 358 41 11 raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasiz. Qayerda mashina bu? Katta qo'pol mashina. Nexia 1lardan 97-yil ekan. Mashina narxi 3200 dollar. Yana kelishtirib beradilar. Kraskasi bo'lgan, motor xadovoylari zo'r, ha? Aybi yo'q, ha mashina? Xadovoylar bomba, yaqinda terilgan. Xo'sh, metan gazlar. Dur. Bitangaz balonlar o'rtacha. Mana chaqon poliklari 299 ming probek ko'rsatyapti, lekin tablo almashgan bu yerda. Tablo almashgan.
katta holatlari. Mashinani ko'ringlar. Bitta ochaylik. Kaltajon, hozir ko'rsatamiz. Bu yaqinda kraska bo'lganmi aka? Ha. Qoldi butunmi? Shunkalari bor. Yaxshi. Metan da. Narxi 3700. Qancha o'tib beramiz? Kelsamiz. Qanchaga bermadik, brat? Qilgani yo'q hali. Yaxshi. Hay, kelishaverasizlar. Telefon ham beringiz. 91lik 536 4060 raqamiga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Mana Malibu 2lardan ko'rsatamiz. Bu ham dehqonlardan. Ko'rib turasizlar, 2017 yil pitnalari bor dedilar aka. Ha, bitta magazin kapotda pitnalari bor ekan. Qolgan joylari yaxshi. Moshin hozir benzinda. Benzinda moshin. Uzuni changi, uzuni yog'ida turibdi. Ko'rasizlar mana. Malibu 2 chani holati juda ajoyib. Balon holatlari yaxshi. Mana ichlari. Ara mana ichi hollari ko'rindi. Olmasdi zavodskoy hovli. Probeg qancha ekan? 71000. 71000 ekan probega. Palatani ko'rasizlar. Xo'sh, bu yerda arqalari. Biz ko'raylik, nimalari bor. Qo'yilmagan darajada endi shundan bilinib tursa kerakmi? Holati zo'r. Chotga turibdi. Xuddi yangidek. Hozir narxini kelishamiz. Narxi qancha ekan? Qancha deyaptilar? Brat, narxi qancha? 23,5. 23,5 ming. Qanchaga bermadingiz? 21,5 ga. 21,5 ga bermadingiz, ha? Yana qo'shilsa choraylik qilib beramiz. Variantli kuplaga? Yo'q. Yo'q, ha? Avtokredit, avtokredit. Narxga faqat sanaymiz. Faqat narx. Yaxshi, telefon nomeringiz? 91lik 468 468 68 raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Qayer mashina bu? Qashqadaryo. Qashqadaryo mashina. Legendarni Malibu'lardan ko'rsatamiz. Malibu 1lardan. Birinchi pozitsiya ekan. Kraskasi umuman yo'q. Qora rangda mashina. 2013 yil. 4-chi pokoleniya metan gazlar turibdi mashin. Motor xadovoy padavalarida ishi yo'q. Chotki holatda ekan. Balon holatlari yaxshi. Ichlarini ko'rsatamiz. Ichlari 16000 dan ko'p. 167000 ekan. Probeg adashib ketdim sen. Chaqol poliklari bilan salon holatlari juda yaxshi holatda turibdi. Mashin. Arka holatlarını kursamız. Metalları. Arkaları zapaske balon, damkırat. Nasıl bu? Üş. Tamına bir de. Bamperden o işi varken. Toskaça. Tak çatki. Holatı yakışı. Moşun neçinci kola ki? İkinci kola. İkinci kola. Kaç adı yaptınız? 14.000 soru yaptınız. 14.000. Kaç otu veriyoruz arkadaşlar? Otobiramız burada $200. Şunu 13,5 kısak sana ne bulalım? Ahır gün arka 13,5. Ahır gün arka. Ahır gün arka 13,5. Telefon klasla, bratla. Çıralı kılıp yana kiriştirip. Taze. Taze. Umman hiç gayrı da yok ha? Yok. Yaxşı. 160 bin yürgen. Abir samarkın. Yaxşı. Telefon nomeriz? 91'lik. 91'lik. 519. 519. 0333. 0333 rakamdaki telefon klasla. Qayer mashina bu? Toshkentlik aka. Toshkent mashina ekan, bemalol chiroyli qilib kelishtirib beradi. Do'stlar, mana Captiva 4lardan ko'rsatamiz. 2018 yil kraskasi yo'q mashinda. Mashin motor xadovoylari zo'r. Unda yili ham yangi ko'p mashina. Xo'sh, benzinda turibdi. Balon holatlari yangi sistemada turibdi. Captiva paroklari. Hozir salonlarini ko'rsatamiz. Salon ichlari mana chexollari juda ajoyib sostanadi. Mana ichlari. Probeg qancha kurs topdi? 21000. 21000 ha?
Bu gaz qo'yilmagandir. Gaz qo'yilmagan ekan. Bir qul mashin. Lara, sizdena lara. Akam tirikchilik emas ha? Yo'q ekan. Mana arxlari. Mashin xarajati yo'q. Holatini ko'ryapsizlar qanday? Juda ajoyib sasenda turibdi. Hozir narxini kelishamiz. Mana ichlari. Narxi qancha ekan aka? 28 ming deyapmiz. 28 ming qancha qilib beramiz akajon? 27 ming bo'lsa beramiz. 27 ming naqdgami? Yaxshi, bozor qancha qildi o'zi? 26.5 ga. Ha, gap yo'q. Telefon nomeringiz? 94lik. 489. Necha? 489. 489. 31 86. 86 raqamlarga telefon qilasizlar. Akamiz chiroyli qilib beradilar. Qayer mashina bu? Ishtixon mashina ekan. Mana epikalardan ko'rsatamiz. 2008-yil bitta kraskasi shu tomon krilo'da. Qolgan joylaricha akam? Pitnolari bor, radnoy. Pitnolari bor. Aka radnoy kraska. Yaxshi. 228 ming probeg ekan. Metan. Metan 4-chi pokoleniy nechtalik? 110-talik. 110-talik, ha? Quyosh balon holatlarini ko'ringlar. Mana ishlari ham holatlarini ko'rsatamiz. Mana avtomat korobka, audio sistema hammasi bor. 228 ming ekan. Mizgar pult, ha? Captiva rul. Lyuklari bor ekan. Yaxshi. Video registratorlari bor. Eshikdan ochamiz. Hozir. Bitta bagajlarni ochib ko'rsatamiz sizlarga. Holatini o'sha epka so'raganlar, endi like ni ayamaysizlar. Xo'sh, bu yerda metan gazlarimiz va holatlari zapaskasi diskalar bilan turibdi ekan. Holati yaxshi. Pulni qanchaga kelishamiz aka? 9 ming kamroq. 9 ming. Qanchaga bermadik? Bozor qilyapti. Telefon qilib o'sa gaplashaveramiz qolgan. Gaplashaveramiz, ha, yaxshi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 104 104 04 04 86. 86 raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Qayer mashina bu? Urgutniki. Urgutni mashina ekan. Mana epikalardan 2010-yil mashina kraskasi bitta shu eshik pastlarida bor ekan. Prosta sirilib ketgan ekan. Bu mashina pastdagina udar yo'q lekin. Xo'sh, 4-chi pokoleniy metan gazlari qo'yilgan ekan. ABS-lar qo'ydirilgan ekan. Yana nimalar qo'ygansiz akam? 6-ta bobina almashdi. 6-ta bobina almashdi. Yangisi, ha? Akkumulyator yangi. Akkumulyator yangi. Gap yo'q. Gaz balon. Gaz balon, ha? 9 million koreyski deydi-da? 9 million 450 ming. 4-chi pokoleniy koreyski. 4-chi pokoleniy koreyskisi. Yaxshisi qo'ygan ekanlar. Shumka bo'lgan mashin? Shumka bo'lgan. Mazda shumka. Shumka. Mana ichlari. Avtomat korobka. Mana sizu. Probeg qancha? 153. 153 ming probeg. Eshigidan bitta bosib yuboring. Raqamlarni ko'rsatamiz. Bizda registratorlari bor. Metan gazlari. Bu arqalari zapaska, papaska hammasi bor. Holati yaxshi. Qarshi mashina, ha? Narxi qancha? 11 ming. 11 ming dollar, ha? Qanchaga beramiz oxirini? 10940. 10900. 12000 ga aylanib ketdi. Ha, ha, yaxshi. Telefon nomeringiz? 91lik. 945. 945. 3645. 3645 raqamiga telefon qilib bog'lanib berasizlar.